hammaga assalomu alaykum qizlar opa singillarim yaxshimisizlar yaxshi yuribsizlarmi e, bugun kunlardan shanba va bugun yana yangi vlog boshladim ertalab hammamiz nonushta qilib oldik va uy ishlarimni ham qilib oldim uylarimni tozalayotganimda esimga tushdi qizlar obunachi qizlarimizdan e, biri so'ragandi mendan mana bu narsani buni ikiyadan olganimni ko'rsatib o'tgandim e, va qanday ishlatishni ham ko'rsatib o'ting iltimos deb ayt e, so'rashgani uchun ko'rsatib o'tmoqchiman qizlar buni e, ayniqsa yotoqxonalarda спальныйni ustilarini e, yostiqlarni ustidagi tuylarni mayda tuylarni hammasini yaxshi tozalaydi e, ko'p ishlataman bolalarni yotoqxonasida ham o'zimizda e, ham va kiyimlarga ayniqsa qora kiyimlarga shimlarga paltolarga yopishib qolgan mayda tuylarni ham judayam yaxshi tozalaydi iz iz qoldirmaydi o'zi yopishqoq bo'lgani bilan kiyimlarda hech qanday iz qoldirmaydi mana mana bu e, ko'rinyapti kamerada hozir yaxshi ko'rinmayapti lekin judayam yaxshi oladi ayniqsa shu ikiyaniki yoqadi menga buni mana bu yeridan e, tuy bilan to'lgan qismini ajratib olamiz tagidan yana yangisi chiqadi mana yopishqoq bu ham mana va yostiqlarni kiyimlarni tozalaymiz manama top toza qiladi ustidagi mayda tuylarni olib mana hozir kamerada bu qanchalik ko'p olingani ko'rinmayapti mana iloji boricha ko'rsatishga harakat qilaman mana bu yog'i hali tozalanmadi bu yog'i tozalandi mana farqi ham bilinyapti mana hozir bu yog'ini ham tozalaymiz mana bu e, yopishgan tuylari mana qizlar yana pilesosni ham ko'rsatib o'tmoqchi edim bugun iloji boricha hamma esimda bor qizlarimizni obunachi qizlarimizni so'ragan narsalarini ko'rsatib o'tishga harakat qilaman chunki ko'pchilik qizlarimiz ko'p narsalarni so'rashgan va keyinroq desam esimdan chiqib qoladi qizlar shuning uchun esimda bor paytida hammasini ko'rsatib <laughs> o'tishga harakat qilaman mana pilesosimni qanday zaryad oladi zaryad olishini ham ko'rsating degandi bir <laughs> qizimiz <laughs> hozircha men mana shunday zaryadlab qo'yibman lekin aslida mana bu joyini devorga qistirishimiz kerak bunday turadi devorga qistirib shu yerga pilesosni ilib qo'ysak bo'ladi lekin hozir turmush o'rtog'imning vaqtlari bo'lmayapti buni qistirishga buni devorga qistirib bersa ham, keyin ham ko'rsatib o'taman hozircha esa mana mana bunday qilib zaryadga qo'yib qo'yibman mana bu choyni ham so'rashgandi qizlarimiz Iı, bu choy sevinchni choyi buni har xilisi bor men qlupnikalisidan olganman olmalisi malinalisi ham bor olti oydan keyin ichirsak bo'ladi mana ichi ham bunaqa menimcha hamma magazindan topsak bo'ladi bunaqa choyni abdan hamma uy ishlarimni qilib oldim endi esa magazinga bozorlik <laughs> qilishga chiqmoqchiman agar <laughs> magazinda videoga ola olsam magazinda ham sizlar <laughs> uchun ozgina video olishga harakat qilaman bo'lmasa kelganimdan keyin nimalar olganimni ko'rsatib o'taman bolalar esa turmush o'rtog'im bilan uyda bo'lishadi men bozorlik qilib keldim turmush o'rtog'im bolalarni olib ko'chaga ketgandi qor o'ynatishga bolalarga ular yo'q paytida uyim tinchlik paytida sizlarga hozir nimalar olganlarimni ko'rsatib o'taman magazindan olganlarim shular bular bir haftalik produktamiz bir haftalik bozorligim lekin orada ertaroq tugab qolganlari ham bo'ladi va bir haftadan ko'proq vaqtga yetadigan mahsulotlar ham bor bulg'or qalampirlari bu yerdagi mana bular ovqat uchun olganlarim bu yerda pomidor ovqatga va salat uchun salat uchun maydasidan ham oldim ikkitani bu yerda rediska oldim keyin bu yerda ko'k piyoz oldim qizlar bizda ko'k piyozni o'zimizdagidek mayda mayda chiroylilari yo'q orasidan shuni tanlab oldim bu ham lekin kattaroq va sal vaqti o'tganroq ekan shuning uchun birgina bog' oldim e, bu yerda esa rangli qalampirlar bular ham salat uchun juda judayam mazali e, bu yerda ham yana, yana bulg'or qalampirlari ovqatga bular esa o'zimizni uz turpni tamiga o'xshaydi turplar bundan ham oldim keyin bodring oldim ikkita tagida qolibdi keyin salat uchun piyoz oldim qizil piyoz bu piyozlar ham ham foydali ham yaxshi esa karam oldim qizlar bu karamdan pegodi qilib ko'rmoqchiman Muslim opamni kanallarida ko'rib qilib ko'rishni juda ham xohladim biz bu bubiz kanallari ya'ni ularning kanallarini nomi shu shu Muslim opamdan ko'rib qilaman xudo xohlasa va birgalikda qilamiz sizlarga ham ko'rsataman men qilib ko'rmaganman pegodi lekin ularda ko'rib juda judayam men ham qilib yeb ko'rgim keldi keyin mayonez oldim bu yerda esa tuzlangan bodring mana bu piyozdan ikkita olgandim olma oldim olmani mana shunisini oldim bolalar yaxshi ko'radi olmadan ko'proq oldim chunki turmush o'rtog'im ham qizim ham juda yam yaxshi ko'radi olmani e, apelsinni ham shunaqa yaxshi ko'rishadi apelsin ham oldim bu yerda siyirlar oldim siyir oldim va yogurt oldim e, keyin uch litr sut oldim banan oldim keyin mana bu perеpravalarni oldim bular ovqatlarga ishlatishga qiymalar uchun tovuq go'shtli duxovkada taqiladigan tovuq go'shtlarimga shu perepravadan ishlataman juda ham mazali ta'mi ham yoqadi keyin mana bu pereprava ham yaxshi bundan ham oldim keyin mana bu mini croissantlardan oldim kichkina croissantlardan. buni qizimni maktabiga yaxshi qizimni maktabiga berib yuborish uchun oldim qizim juda ham yaxshi ko'radi ham qulay maktabga berib yuborishga shuning uchun oldim keyin bu yerda uzum oldim limon oldim mana bu cho'q'osdan oldim bolalarga ertalabki e, nonushtasiga ichadi e, sut bilan ichishni yaxshi ko'radi keyin mana bu guruchli pechenyalardan oldim meni o'zim dieta qilishni boshlaganim uchun shirinlik e, xohlaganimda juda ham shirinlik yegim kelsa mana shu печеньеlardan yeyapman ham kaloriyasi kam ham juda ham mazali yoqadi va yana yonida agar <laughs> bunaqa pechenyedan yemasam kofe bilan ozgina arab xurmosidan bir yoki ikki dona arab xurmosi yeyman shu bilan shirinlik xohlamayman keyin mana qizlar meni haftalik bozorligim bu safar shunday bo'ldi hamma narsalarni muzlatgichga joylab oldim va sizlarga ham nimalarni qanday joylashimni ko'rsatib o'tmoqchiman chunki obunachilarimiz qizlarimiz so'rashgandi muzlatgichingizda qanday joylaysiz narsalarni ko'rsatib o'ting deb shuning uchun ko'rsatib o'tmoqchiman mana eng yuqorisida nonlarni qo'yaman nonni ham o'zim iloji boricha uyda qilishga harakat qilaman orada sotib ham olamiz lekin ko'proq uyda qilaman bu yerda margarinlar bor pastida esa Iı, bu yerda ovqat uchun ishlatadigan bulg'or qalampirlarni hammasini bir paketga solib shu yerga joyladim bu yerda banan bu yerda esa sut mahsulotlari ya'ni qaymoq qaymoq yogurt keyin tvorog bor keyin sirlar ham shu yerga joylaganman sirlarni ham hamma narsamni shu yerga joyladim mana bu qaymoqlar hammasi o'zi uyda bor edi qizlar bularni bu bozorligimda olmaganman uyda bor narsalarim ham bor keyin pastida esa uzumni yuvib joyladim va bundan pastida bu yerda salat uchun ishlatadigan болгарский bodring va rедицкаi soldim bu yerda kichik va katta pomidorlar bor bu yoqda esa yogurt va sutlarni qo'ydim mana pastida esa ko'katlar bor ko'katlar karamlar e, ko'k piyozlar xullas shunaqa narsalarni hammasini shu yerga joylayman e, ishlatib yurgan sabzimdan ham bu yerga paketga solib shu yerga qo'yibman qolgan sabzilarni mevalarni hammasini balkonga chiqarib qo'yganman qizlar hozir balkon ham sovuq shuning uchun balkonda saqlayman ko'p narsani e, va hamma narsani iloji boricha paketlab qo'yishga harakat qilaman chunki tez so'lib bo, qolgandek bo'ladi paketsiz qo'ysam hattoki mana bu pomidor va bolgarskiylarda ham bilinadi shuning uchun hamisha paket bilan qo'yishga harakat qilaman buyog'ida esa mana sокlar bor keyin bu tomat bu ham tomat pastidagi bu соевый souс bu esa chili sous bu litldan olganmiz buni juda yam mazali somsalar bilan yoki shunaqa tovuq go'shtlar bilan duxovkada qilingan pirojkilar bilan juda ham yaxshi bo'ladi yaxshi ko'ramiz buni ham bu yerda sut qo'ydim bu yerda esa ketchup mayonezlar va sho'rbodring murobbala bor bu esa siir bu siir ham juda yam mazali ekan juda judayam yaxshi ko'rdik hammamiz yaxshi sir ekan lidledan olgandik lidleda bor bu ham bu yuqorisida esa limonlar avokadolar va bu боlгарскийni ertalab ishlatgandim va mana bu buyog'ida kakao bor kakao bu bolalarga ertalab tayyorlab beradiganim shuning uchun ham muzlatgichda qo'ydim paketga solib qo'ydim buni ham yuqorisida esa tuxumlar bor mana qizlar muzlatgichga narsalarimni shu shaklda joylayman bugun kechki ovqatga ke, duxovkada kartoshkali va qiymali kabob qildim juda e, ham mazali taom bu qiymali kaboblarimizni oldindan tayyorlab muzlatgichda muzlatib qo'ysak ham bo'ladi muzxonada va bemalol keyin kerak paytida pishirib olsak ham bo'ladi bolalarim ham juda ham yaxshi ko'radi bu taomni ham mazali ham tayyorlanishi ham juda ham oson taom yana qizlar ajoyib yangilikni ham aytib o'tmoqchiman obunachilarimizni soni mingdan oshdi buning uchun barchangizga katta rahmat aytmoqchiman qizlar e, meni qo'llab quvvatlab videolarimni tomosha qilib obuna bo'lganingiz uchun e'tiboringiz uchun va chiroyli samimiy iliq fikrlaringiz uchun izohlaringiz uchun barchangizga katta rahmat qizlar e, sizlarni ko'rmasam ham baribir youtube orqali so'zlashib ham o'zimni yaqin insonlarimga aylanib qoldingizlar barchamiz endi bir katta oila bo'ldik shu e, munosabat bilan albatta xudo xohlasa konkurslar ham o'tkazamiz keyingi videolarimda konkurslarim haqida shartlari e, haqida ham aytib o'taman qizlar bugungi vlogim esa shu yergacha edi barchangizga yana bir bor katta rahmat agar video yoqqan bo'lsa layk like bosishni va kanalimga obuna bo'lishni ham unutmang keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling